Jonim, men keldim. Nechinchi etaj? 7-etaj. Hozir chiqaman. Lift ishlamay qoldi. Buzilgandir-da. Voy, ne buziladi? TLZni liftini qo'yganmiz u. 5 yil garantiyasi bor. Shu ba'zi birlar sal ozganida lift ko'tarardi. Mana aytibdilarmi? Nima qilamiz? Turaveramiz ham shunaqa. Kimdir tushsin, yuraylik biza ham. Tushib tursangiz bo'lardi. To'xtanglar, ey! Kim balandda tursa o'sha liftda chiqadi. Pastda turganlar pishkom chiqadi. To'g'ri aytasan bolam. 16-etajga qana qilib chiqaman men, yayo. Sizni qayerdan bilamiz biz 16 turishingizni? Mana men aytaman, men bilan yonma-yon qo'shnilar. Singlim, siz nechinchi etajda turasiz? Hey, ko'rmayapsanmi? Doda, nima deyapsiz? Men sizni tanimayman-u. Men вообще-то dugonam oldiga kelganman. Hop, nechinchi etajga chiqasiz o'zi? Ha, yetasizmi? Aytaman, 11-etaj. Hozir men biladan past etsam qolib ketaman-u. Aka, sizchi? 12. Xohlasangiz mana kadastri kelib ko'rib keting. Men tushmayman. To'xtanglar. Ha, siz nechinchi etajda tushasiz? Men 14 ga chiqaman. Men seni hech 14-etajda ko'rmaganman. Amaki ko'zni ham shira bosib qolib ko'zi. Ey, to'xtanglar. Teni ham chiqmayapti. Alo. Nima 7-etajga chiqish shunchalik qiyinmi? Hozir chiqaman. Turqingdan olsin sani.